Bugün dasturimizda vaksinatsiya homilador ayollarda jiddiy asoratlar va o'lim xavfini 70% ga kamaytiradi. Tafsilotlar lavhamizda. Bolalar xavfsizligi hammasidan ustun. Muxbirimiz Qozog'istonda nechta maktab ogohlik tugmasi bilan ta'minlangani va maxsus qo'riqlash xizmatiga egaligi haqida hikoya qiladi. Juda ko'rkam va yangicha. Tez orada Charin kanyonida yangi piyoda yo'nalishlar ochilishi mo'ljallangan. Qosim-Jomart To'qayev Yevropa Kengashi prezidenti Sharl Mishel bilan uchrashuv chog'ida xalqaro suv energetika konsortsiumini tuzish zarurati haqida so'z yuritdi. Tashkilot faoliyati mintaqa davlatlarining gidroenergetika, irrigatsiya va atrof muhitni muhofaza qilish borasidagi hayotiy muhim manfaatlari muvozanatini ta'minlashga yo'naltiriladi. Shu bilan bog'liq holda u Yevropalik hamkorlarni Qozog'iston tashabbuslarini amalga oshirishda hissa qo'shishga chaqirdi. Shuningdek, Qosim-Jomart To'qayev savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy aloqalar jadal rivojlanayotganini yuqori baholadi. Prezident aytganidek, Yevroittifoq Qozog'iston iqtisodiyotida yirik hamkor bo'lib, u kiritadigan investitsiyaning umumiy hajmi 160 milliard dollarga teng. Hatto pandemiya davrida ham Qozog'iston bilan munosabatlarimiz yaxshi bo'ldi. 2020 yilda davlat Yevropa ittifoqining mintaqadagi eng muhim savdo sherigi bo'lib qoldi. Hozirda dekarbonizatsiya, innovatsiya va savdo yo'llari diversifikatsiyasi bo'yicha yangi loyihalarni ko'rib chiqish zarur. Shunday ekan, bizni yaxshi istiqbol kutmoqda. Belgiya bosh vaziri Aleksandr De Kro bilan uchrashuv chog'ida Qosim-Jomart To'qayev Qozog'istonda Kazvak vaksinasi ishlab chiqilganini bildirdi. Shuningdek, Kaz Biofarm milliy holdingi bilan yaqinda barpo etilgan Belgiya biofarmatsevtika platformasi o'rtasida hamkorlikni yo'lga qo'yishni taklif qildi. Qozog'iston va O'zbekiston mintaqalararo hamkorligining 3-chi forumida 54 ta investitsiyaviy hamda tijorat shartnomasi imzolandi. Mashinasozlik, qishloq xo'jaligi, qurilish materiallari, elektr texnika mahsulotlarini ishlab chiqarish sohasidagi loyihalar ro'yobiga 611 million dollardan ziyod mablag' yo'naltiriladi. Tadbir davomida davlatlar savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, tranzit, transport, suv energetika, sanoat kooperatsiyasi va turizm borasida ikki tomonlama sheriklikni kengaytirishga kelishib oldi. Darvoqa, yil boshidan beri Markaziy Osiyo respublikalari orasidagi tovar almashinuvi deyarli 3 milliard dollarga yetgan. Uni 2022 yilda 5 milliard, yaqin 5 yil ichida 10 milliard Amerika valyutasiga yetkazish rejalashtirilgan. O'zbekistonga Rossiyadan dastlabki Agro Express poyezdi yetib keldi, deb xabar beradi Sputnik O'zbekiston. Tarkib noyabr oxirida ortga qaytadi. Mazkur loyiha logistik yo'lakni rivojlantirish bo'yicha ikki taraflama hamkorlikni kengaytirish doirasida amalga oshirildi. Uning asosiy vazifasi 2030 yilga borib, davlatlar o'rtasidagi temir yo'l orqali mahsulot almashinuvini 1 million tonnaga yetkazish. O'zbekiston va Turkmaniston pandemiya tufayli yopilib qolgan chegarada ikkita CNPni ochadi. Bunda gap Xo'jayli Ko'xna Urganch va Shovot Dashog'uz chegara nazorat punkti haqida bormoqda. Ular faoliyat ko'rsatib turgan Olat chegara punktiga qo'shimcha ravishda ish boshlaydi. Punktlar ishi yuk transportlarining kontaktsiz qatnashini tashkil etishda, sanitariya epidemiologiya me'yorlariga amal qilgan holda qayta tiklanadi. Qirg'izistonga 115 mingdan oshiqroq dozada Moderna vaksinasi keltirildi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot markazi xabar tarqatgan. Ma'lumotlarga ko'ra, COVID-ga qarshi preparat Fransiya hukumati tomonidan COVAX mexanizmi doirasida xayriya qilingan. Poytaxt ahli preparatni 2 kun davomida qabul qilishi mumkin. Mintaqalarga esa 10 kun ichida yetkazib beriladi. Yana o'sish. Qozog'istonda o'tgan sutkada 971 kishida koronavirus infeksiyasi aniqlangan. O'sish bo'yicha anchi reytingda Shimoliy Qozog'iston viloyati peshqadam. Bu yerda xavfli virus 138 kishiga yuqqan. Qarag'andi viloyatida yana 128 ta holat. Uchlikni Qozog'iston poytaxti yakunlab beradi. Bu yerda PCR test 122 kishida ijobiy natija ko'rsatgan. Ayni paytda 27 ming qozog'istonlik COVID-19 ga qarshi davolanmoqda. 422 bemor og'ir ahvolda, 81 kishi o'pkani sun'iy shamollatish uskunasiga ulangan. Ta'kidlash kerak, yurtimizda aholini emlash kampaniyasi davom etmoqda. COVID-ga qarshi preparatning har ikkala komponentini 8 million 24 665 kishi qabul qilgan.
Koronavirusga qarshi emlash homilador ayollarda jiddiy asoratlar va hatto o'lim sodir bo'lish xavfini 70% ga kamaytiradi. Qozog'istonlik olim Vyacheslav Lokshin shu haqda ma'lum qildi. U ta'kidlagani kabi, AQSh, Buyuk Britaniya, Isroil va Belgiyada bo'lajak onalarga emlash olish nojo'ya ta'sir ko'rsatmasligi, aksincha bu juda zarurligi haqida bir xulosaga kelingan. Vaksinatsiya olim aytishicha ona va bolani himoya qilishda yordam beradi. Большому сожалению, коронавирус довольно тяжело переносит беременные, особенно те, кто имеет сопутствующие заболевания. И поэтому Мен афсуски, хомиладорлар айниқса йўлдош касалликлари борлар коронавирусни оғир ўтказади. Шу бойиз оғир оёқ аёлларни эмлаш уларни касал юқтиришдан ҳимоялашнинг ягона ишончли йўлидир. Айниқса оғир кечишидан, пневмония ва ҳатто ўлимдан. Буни тушуниш муҳим. Бунинг учун қўлланадиган вакциналар, МНРК вакциналар клиник тадқиқотларда ва ундан олдинги босқичда ҳам апробациядан ўтган. Хомилага ҳам, аёл саломатлигига ҳам негатив таъсири йўқ. Тадқиқотлар кўрсатишича, она қорнидаги хомилада ham antitanachalar topilyapti. Xuddi shunday, ko'krak suti bilan oziqlantirganda ham vaksinatsiya sababli yangi tug'ilgan bolada koronavirusga qarshi antitanachalar hosil bo'ladi. Показали, что у внутриутробного плода обнаруживаются антитела. Точно так же, как при кормлении грудью вакцинация позволяет обеспечить антителами против COVID-19 новорожденного ребенка. Vyacheslav Lokshin uqtirishicha, emlashni o'tkazishning eng optimal muddati homiladorlikning 16-chi haftasidan 37-chi haftasigacha bo'lgan vaqt. Go'dak va o'z salomatligini himoya qilish uchun birinchi haftada yo'q, vaksina qabul qilgan yanada yaxshiroq, deydi mutaxassis. Ayni vaqtda Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, Amerikaning Pfizer vaksinasi bilan 9000 nafar emizakli ayol emlangan. Bo'lajak onalar orasida emlanganlar kamroq, jami 4600 ta. Fransiyada 5-chi to'lqinning avj nuqtasi dekabr boshlarida bo'lishi kutilyapti. Mamlakat hukumati yangi cheklovlarni ma'lum qildi. Majburiy qo'shimcha doza va sanitariya pasportini olish uchun nisbatan qat'iyroq talablar. Du coup les scientifiques en France comme à l'étranger. Fransiyadagi olimlar, undan tashqaridagilar kabi, shuni tasdiqlaydiki, qo'shimcha doza 18 yoshdan katta bo'lganlarning barchasiga foydali. Chunki hatto yoshlarda ham immunitet bir necha oydan so'ng pasayadi. Kuzatayotganimizdek, virus jadal tarqalayotgan paytda, olimlar tavsiyalariga ko'ra, qo'shimcha dozani olish uchun 6 oy kutish shart emas. Yaxshisi, oxirgi komponentni olgach yoki kasallikni o'tkazgach, oradan 5 oy o'tkazib qabul qilish kerak. Bundan tashqari, koronavirus testi muddati ham qisqardi. 72 soat o'rniga 24 soat. Darvoqa 5-chi respublikada, garchi Yevropa tashkiloti Pfizer preparatini ma'qullagan bo'lsa-da, 5 yoshdan 11 yoshgacha bo'lgan bolalar emlanishi reja qilinmayapti. Bu masalaga faqat kelasi yil boshlarida qaytish mo'ljallangan. Buyuk Britaniya aholisi koronavirusga qarshi preparatning qo'shimcha dozasini olishga da'vat qilinmoqda. Revaksinatsiya 11 dekabrgacha amalga oshirilishi tavsiya qilingan. Hukumat aholi Rojdestvo bayramlari arafasida infeksiyadan faqat shu yo'l bilan yaxshiroq muhofaza etilishini ta'kidlamoqda. Mamlakatda vaksinaning qo'shimcha dozasini 16 million odam qabul qilgan. 40 yoshdan katta fuqarolar emlash olishi mumkin. Bunda 2 va 3 doza oralig'idagi muddat yarim yildan kam bo'lmasligi kerak. Portugaliyada vaksinatsiya yuksak darajada o'tayotganiga qaramasdan, 2 oy oldin bekor qilingan koronavirusga qarshi cheklovlar yana joriy etildi. Endilikda 1 dekabrdan boshlab yopiq muassasalarda niqob taqish majburiy. Restoran, kinoteatr va otellarga borish uchun vaksina olingani yoki COVID-19 bilan og'riganini tasdiqlovchi elektron sertifikat ko'rsatilishi shart. Qolaversa, shifoxonalar, keksalar uylari, sport tadbirlariga borishni istagan emlangan fuqarolar ham salbiy natijali test taqdim etishi shart. Aytish kerak, Portugaliyada vaksinaning har ikkala dozasini aholining 87% qabul qilgan. Hatto ko'chada yurganda ham niqob taqish shart. Bundan tashqari, mamlakatga kelganlar salbiy natijali test topshirishi lozim. Ko'rilayotgan choralar xastalanish ortishini to'xtatish uchun zarur. Mamlakatdagi 1000dan oshiq ta'lim obyektida ogohlik signali o'rnatilgan. 700dan ziyod ta'lim maskanida uzluksiz ishlovchi litsenziyalangan qo'riqlash xizmati mavjud. Bundan tashqari, respublikadagi 1500dan ortiq shahar tuman maktablari ichki ishlar organlari operativ boshqaruv markaziga ulangan. Bu haqda Ta'lim va Fan vazirligi Bolalar huquqlarini muhofaza qilish qo'mitasining bosh eksperti Timur Qastug'anov ma'lum qildi. Uning aytishicha, bolalar farovonligi va xavfsizligi davlatning asosiy vazifalaridan biri bo'lib, katta mas'uliyat yuklaydi. O'qituvchi va o'quvchilar
favqulodda holatlarda yoki boshqa xatar tug'ilganida qanday harakat qilish lozimligini bilishlari uchun maxsus harakat algoritmi ishlab chiqilmoqda. Respublikadagi barcha ta'lim maskanlari bu hujjatga amal qiladi. U kelasi yili taqdim etilishi kutilmoqda. На данный момент в рамках законотворческой деятельности он прорабатывается. Ayni paytda qonun yaratish faoliyati doirasida manfaatdor organlar bilan birgalikda ushbu hujjat ishlab chiqilmoqda. Bu albatta Favqulodda holatlar vazirligi, Ichki ishlar vazirligi, Milliy xavfsizlik qo'mitasi, bu ishga yana o'qituvchilar, ekspertlar ham jalb etiladi. Ular amaliyotchi sifatida mazkur algoritm borasida o'z tavsiyalarini bildiradi. Joriy yil boshidan beri 350 ming nafar qozog'istonlik xorijga safar qilgan. Darvoqa bu 2020 yilga qaraganda 4 marta ko'p. Mutaxassislar aytishicha, bu raqam yangi yil oldidan bir baravarga oshadi. Chunki ayni bayram kunlarida sayohatga chiqishni istovchilar ko'pchilik. Respublika tur operatorlari assotsiatsiyasi prezidenti Inna Rey so'zlariga ko'ra, qozog'istonliklar orasida ko'proq Birlashgan Arab Amirliklari, Misr, Maldiv va Tailand yo'nalishlari mashhur. Shuningdek, Hindiston va Shri-Lankaga doimiy reyslar qayta yo'lga qo'yildi. Pandemiya vaqtida tur operatorlar faoliyatini to'xtatmadi. Turistik qamqor jamg'armasi tufayli sayohatchilarimizni belgilangan yerga yetkazish va vatanga olib qaytishga muvaffaq bo'ldik. Albatta, biroz qiyinchiliklar ham bo'ldi. Ayniqsa yozda ish ko'p edi. Turistlarimiz ko'ngli to'ldi. Bu eng asosiysi. Yurtimizga kelishni istovchilar juda ko'p. Biz turistik hamjamiyat vakillari bilan aloqadamiz. Hozircha mahkamalar aro komissiya ruxsatini olganimiz yo'q. Umid qilamizki, bu masala yechimini topadi. Charin kanyoni turistlar uchun yanada jozibali bo'ladi. Yaqin kelajakda bu yerda tayanch turistik infratuzilmalarining yangi elementlari vujudga keladi. Mehmonlar kanyonning tungi ko'rinishidan bahra olish imkoniga ega bo'lishi mumkin. Qoyalar va piyodalar so'qmog'i yoritiladi. Bu yerda jihozlangan kuzatuv maydonchalari, axborot stendlari tashkil etilgan va meteo stansiya jihozlangan. Наша основная идея Развивая туризм, мы не должны нанести ущерб природе, поэтому Asosiy g'oya shundaki, turizmni rivojlantirish asnosida tabiatga ziyon yetmasligi kerak. Hamkorimiz Qazaq geografiya ko'plab a'zolarga geografiya, madaniyat, tarix, turli ilmiy hamjamiyatlarga doir mutaxassislarga ega bo'lgan birlashmadir. Shuning uchun butun jahon amaliyotini, o'zimizdagi mavjud tajribani o'rgangan holda barcha kuchlarni birlashtirib, tabiatga ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lish, unga zahmat yetkazmaslikka e'tibor qaratamiz. Пребывать на природе и безопасным, и в то же время не наносить ущерб. Осы жазды күндері, осы шарын шатқалы қатты сыйды да. Язды Чарын каньонында жазирама болады. Бұл жерде хава харараты +40, +45 дәрежеге жетеді. Саяхатшыларға қолай болуы үшін шипончалар орнатылды. Оларды һәр 500 метрде көріш мүмкін. Яныда есе ішімлік су келедіген крандар мәвжуд. Сол беседканың қасында мында су алатын фильтрмен арнайы істелген крандар бар. Shuningdek, yaqin vaqtda bu yerda bir nechta yangi piyoda yo'nalishlari paydo bo'ladi. Hozircha Qasrlar vodiysi bo'ylab va uning ichidan o'tuvchi ikkitasi ochilgan. Qozog'iston birinchi prezidenti haqidagi Qazaq oltin odam tarixi filmining yopiq premyerasi Minskda Qozon Rezgi kinofestivali doirasida tashkil etildi. Filmda Nursulton Nazarboyev o'z hayoti esdaliklari va yangi tarixning muhim voqealari, Sovet ittifoqi inqirozi, Semipalatinsk poligoni yopilishi, shuningdek, Qozog'istonning xalqaro maydondagi hozirgi o'rni haqida so'zlaydi. Film yaratilishi ustida Oskarchi rejissyor va Gollivud yulduzi Oliver Stone rahbarligidagi international kino guruhi ishlagan. Kino asar uchun musiqani taniqli italyan kompozitori va Jori Carlo Siliotta yozgan. Kartina ijodkorlari asar tomoshabin uchun yangi Qozog'istonni ochib berishiga ishonadi. Да нас не знал никто, почему не приехал. Бүгінгі қадар Нұрсултан Абишевич немі үшін Шушкевич, Кравчук ба Елцин болген Белавежа орманыға бармағанын хеч кім білмәсті. У фильмда бұ хақты ілік мәрті гәпір берген. Баяна бірнече жихатлар хам бар ке, уларыны телепремьера гача очмаган мақылырақ. Фильмнің телевизион варианты бірінчі болып, Қазақстанда намойыш етіледі. Картина хақыда шыны хам айта аламан ке, у жахон тамашабинлар үшін қызықарлы. Итальянларның яшқа толген көздерінің көрдім. Бұ адамны тәсірлендіреді. Почему она интересна должна быть для Минска? Ну, потому что это братская страна. Бу нега Минск үчүн кызык? Чүнки Беларусь биз үчүн биродар юрт. Бу казак халкыга биродар миллет. Ойлайманки, бу умумий манфаатларга эге халклар. Нурсултан Абишевичнинг Александр Григорьевич Лукашенко алдыдаги нуфузу, менимче оддий Беларусь фукаралары үчүн хам бирдей мухим. Он пользуется и у простых белорусских граждан. Yaqin fursatlarda qozog'istonliklar filmning 8 qismdan iborat televersiyasini tomosha qilishi mumkin. Aytish joiz, Oltin odam Oskar mukofoti uchun tanlov ro'yxatiga kiritilgan. Hatto ilk musiqa nominatsiyaga ham ega bo'ldi. Belarusdan so'ng asar kinematografik sayohatini davom ettiradi.